Shoshilinch tarqating. Assalomu alaykum azizlar, kanalimizga xush kelibsiz. Videomiz keng tarqalishi uchun bir dona like tugmachasini bosib qo'ying. Totalizator o'yinlarini o'ynash taqiqlanishi. O'ynaganlar esa jinoiy javobgarlikka tortilishi mumkin. Prezident farmoniga ko'ra, totalizator o'yinlarini o'ynash, kelishilgan o'yinlar o'tkazish, ularda ishtirok etish yuzasidan javobgarlikni belgilash bo'yicha jinoiy kodeks va ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga tegishli o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish yuzasidan takliflar tayyorlash belgilandi.